Assalomu alaykum, tikmash kanalimiz a'zolari. Mijozimiz xohishiga ko'ra qalin кожа va mebel mahsulotlarini tikish uchun original Jaki Shagashi tikuv mashinasini qilib berdik. Narxi va to'liq ma'lumot videoni oxirida. Layk va подписка esdan chiqmasin. Tikuv mashinamiz hech qanday vibratsiyasiz ishlaydi. Mato tanlamaydi. Siz bemalol istalgan кожа va mebel чехол lari uchun ishlatiladigan birlikdan oltilik razmerdagi мочалка larda ham hech qanday xatoliksiz tika olasiz. Igna va devor kengligi 34 sm va 12 mm igna qadami bilan siz sifatli mahsulotlar ishlab chiqara olasiz. Narxi esa 380 so'mda esa 4 million 674 ming so'm. Manzilimiz Andijon shahrida joylashgan. Bemalol pastdagi telefonlarga aloqa chiqib, mashinamizni xarid qilishingiz mumkin yoki qanaqadir taklif yoki savollar bo'lsa, bemalol telefon qilishlaring ham mumkin.